Lime akademiyasi shunchaki super, qizlarjonlar. Ishonmay ikkilanib o'tirganlar, mana sizlarga haqiqiy реальный isbot. Lime'dan olingan daromadlar bu yerda hammasi ko'rishinglar mumkin. Lime akademiyasi shunchaki super. Bir martalik to'lov va qayta-qayta daromad olish imkoniyati faqatgina Lime'da bor, qizlarjonlar. Bu videoni shaxsan o'zim qilyapman. Ko'rishinglar mumkin. Bu yerda hech qanaqa aldov yo'q, haqiqiy falshivka emas. Ko'rishinglar mumkin. Hamma narsa realniy bu yerda, qizlarjonlar. Omadinglarni bersin. Sizlarni ham shunaqa pullar kutib turibdi. Albatta harakat qilgan odamga natija zo'r bo'ladi inshaalloh.